Aka, konditsionerni pulti qani? Issiq big'illatyapti-yu, konditsionerni yoqing, o'lib qolaman. Qancha qoldi? 5 kilometr qoldi cho'miladigan joygacha. Maza qilamiz cho'milib. Зато mol boqadigan paytga ulgurib kelsak bo'ldi. O'g'lim, ertalabdan beri yotibsan. Chiqib o'rtoqlaring bilan o'ynamaysanmi? Yo uy qizi bo'lib o'tiraverasanmi? Voy, mana o'ynayapman-ku onlayn. Pachinka kirgin, pachinkaga. Ertalabdan beri cho'milyapsanlar. Labingni qara ko'karib ketganini. E hayvonlar, chiq suvdan. Molni katta xola boqadimi? Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Arichaqda ariyan to'zdim. Qoching! Qo'llaringiz bosh.